Mana Kaptiva 3 bor. Kaptiva 3 ta o'zi, hech qanaqa 2 3 qilinmagan. Kaptiva 3 ta o'zi original, yili 2014-yil, 18 ming dollar aytilyapti. 95 ming kilometr yurgan probegi. Toza mashina. Mashina toza. Mana balonlari. Salonni ko'ramiz orqadan. Chiqol taqilgan, zo'ri qora rezinlari bor. Bir aylantirib ko'rsatay sizlarga. Orqa stoplar almashtirilgan, chiroylisiga. Oldini ko'ramiz. Mana salon, super salon. Bismillahirrohmanirrohim. Ramizda bir tanishamiz endi mashina bilan. Mana barlari. Avtomat korobka. Audio sistema. Kaptiva 3. Mana luklari. 18 ming dollar aytilyapti. 95 ming kilometr yurgan probegi. Hop, mana shunaqa ko'rinishda. Mana bu chiqolda yaxshi qilingan, kojaga odam terlardi. Mana bu yaxshi. Terlamaydi. Telefon nömrəsi. 97 lik 530 522 23.